Tokning elektr kuchlanishini, uning inson hayotidagi xavfini bilmagan odam tokka qo'l uraveradi. Dorining zararini va foydasini ajrata olmagan odam oxir dorining qurboni bo'ladi. Yaxshi narsani yomon narsadan ajratmagan odam yomon narsaga qurbon bo'ladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlarini, shariatni bilmaslik, dinni tushunmaslik xurofotlarning urchishiga, xurofotlarning oshib borishligiga sabab bo'ladi. Men bilaman deb ilm da'vo qilib, fikrini asossiz ravishda odamlarga joriy qilish ham katta bir fojia hisoblanadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, "Man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fala kana alayhi vizruha va vizru man amila biha ila yawmil qiyamah." Kimki bir bid'atni joriy qilsa, bir bid'atga qo'l ursa, uni izidan boshqalar borsa, bid'atga qo'l urganga qanchalik gunoh bo'lsa, unga ergashganlarga ham shuncha gunoh bo'ladi, unga ergashganlarning gunohi ham unga yuklatiladi deb payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar. Bid'at, xurofot ishlari jamiyatda aytganimizdek ilm susaygan paytda ko'payib boradi.